Sen et bo'ldi. 15 etlar haydagan ketyapmiz. Mabodo yer haydatadiganlar bo'lsa, haydatvanglar, ketyapmiz hozir shu yerga. Senga aloqaga chiqsinmi? Ha, menga ham, Polvon akamga ham aloqaga chiqaveradi. Gruppaga nomerlarimizni yozib qo'yamiz. Mana gazlika suvni ichib olayman, tiqiltirib o'ldim. Ha, Instagramga qo'yaveradi. Ketdik, a, Polvon aka. O'taverasizlar. Videochimiz ham ekan bo'lar. Rahmat. Narxlar nechi pul? Narxlari Chegirma deding-ku. Ha, chegirma bor. 250 mingdan haydayapmiz hozir. To'rtta topib oldik hozir. 200 mingdan qilib bermaysizlarmi? 200 mingdan qilib beramiz. Hozir o'tsam. Ha. Puli shitir bo'lsa, ha, 200 deyapti Polvon Ha, aka. shunaqa degan, hali aytadi-yu, 300 ming ham demaymiz, 250 ham demaymiz deb sekin boshlamaysan. Bundan xalqni o'ylaymizda, qiynalib qolmasin deymiz. Inshaalloh deb qo'yganda sen ham. Mashalloh. Bo'pti aka. Xo'p. Yurolmay aka.